Bugun sizlar bilan dunyoga mashhur Dio implantlari haqida gaplashamiz. Dio implantlari Janubiy Koreyaning Pusan shahrida ishlab chiqaruvchi yetakchi kompaniya hisoblanadi. Dio implantlari 1988-yilda tashkil etilgan bo'lib va bugungi kunda 70 tadan ortiq davlatlarga o'z mahsulotlarini eksport qiladi. Dio implantlarining eng katta afzalligi shundaki, ularning yuzaki qavati gibrid SLA texnologiyasi bilan qoplangan. Shuni aniqlik bilan ayta olamanki, bu texnologiya dunyoda yagona bo'lib Dio implanti tomonidan patentlangan va boshqa birorta kompaniya bu texnologiyadan foydalana olmaydi. Kompaniyaning keyingi afzalligi shundaki, Dio implantlari ISO va CA xalqaro sertifikatiga ega bo'lib, muvaffaqiyat darajasi 98% dan ortiq hisoblanadi. Eng muhimi, shu vaqtga qadar 5 milliondan ortiq Dio implantlari o'rnatilgan va O'zbekistonda esa 2014-yildan beri sotuvda mavjud. Shuni ta'kidlaymizki, Dio implantlari O'zbekistonda 2014-yildan beri sotuvda mavjud. Agar sizga Dio implantlari kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling.